ozgina bir annotatsiya o'qib olib qisqacha kiritamiz. То есть xonada nima ish qilindi bizada. Bizada shkaf qismi, televizor qismi tugadi. Lustra, stol kichkina dars qiluvdik. Oyna rom yasaldi, karniz, plintus. Bizada eshik qolibdi. Eshik yasash kerak. Mana bu tomonda bizada kamin bor. Kamin. И дальше мелочный фурнитурадан, то есть kichkina detallardan bizada ham tarsher, rasmlarga ramka, sложнeyroq detallardan bizada parda bor, и mebel. То есть bizada bu xonada yasalishi mumkin bo'lgan eng qiyin detal bizada parda bilan mягкий mebel ekan. Qolgan detallarning hammasini yasash oson. Даже masalan men bu muzikani stansiya ham nima deydi buni? Usilitel. Yo'q, usilitel emas bu. Xullas, men texnikani yasash masalan oson, chunki bu yerda geometrik formadan iborat. Hammasini o'zi gotovoy nimadan chiqarsa bo'ladi. Tak, birinchi bo'lib, tak, bizada mana bu qismni hozir yasaymiz, kamin. Keyin tarsherga o'tamiz. Xo'sh, buning uchun bizada mana bu tomon kamin faqat bitta tomondan ko'rinayotgan ekan. Qolgan tomondan yo'q. Значит, shu rasmni fonga o'tkazamiz. Ekranimizni обязательно yoqib turish kerak. Bunaqa save frames yoqib turish kerak, чтобы rasm nima chegarasi bilan turishi uchun. Esdan chiqarmang. Gohida o'chirib qo'yishingiz mumkin, чтобы bemalol bir kattaroq ekran bo'lishi uchun. Mana bu rasmni olib o'tamiz. Okey. И kerakli kameramizni bu yerda bir mana shunda. Mana shu. Значит, kamin devori eng chetidan boshlanyapti.
Hozir bizda gigantik narsani chizib berdi. Mayli. Obyektni olib kichkinlashtiramiz. Taxminan buyoq bo'ladi. Hozir yana rasmga qarab ham nastroyka qilamiz. Faqat buni to'g'ri tomonga o'girib olaylik. Bu bizda hozir Angel 90 bo'lib qolibdi. Buni 0 qilamiz. Keyin mana bu tomonini burchagiga kirish kerak, ichkari tomon burchagiga. Keyin flip bo'lib qolibdi. Bu tomonga o'giramiz и mirror xz bo'yicha flip qilamiz.
aylanadi ekan. Значит, birinchi bo'lib qiladigan ishimizni mana bundan kopiya olamiz. Ctrl V qilib, kopiya qilib и tepa qismini tanlaymiz-da, bevel qilamiz. Bevel, просто bevel o'zini beramiz. Sразу kameraga o'tsa ham bo'ladi. Nimaga? O'chib qoldi-da, yana Ctrl Z qilib orqaga qaytdim tanlash uchun. Hozir bilmasdan pusto joy bosardim-da. Hozir men buni qilganim sababi sразу mana qalinlik necha chiqayotganligini ko'rishimiz uchun. Taxminan mana bu yoqdan chiqadi. Tak. Plus bosamiz, buni 0 qilamiz-da, bu yoqdan balandligi chiqayotgan. Prinsip balandlik bor bizda o'sha. Ko'paygan, past-past olamiz. Ingichka. Qaysi? Bumi? Eng balandligi yo'q, dumaloq tomon tepadan chizmoqchiman. Pastiga masalan dumaloq bo'lib qolaveradi, hozir chizganimizda ko'rinadi o'zi. Tak. Gradient color, perspektiva. И shuni o'zini biza obyektni ichidan ham ko'rsa bo'ladi. Kopiya qilishimiz kerak bu tomonga. Element qilib. Bizda orientir bu obyekt qolmaydi. Shape kiramiz. Rectangle tanlaymiz-da. Bu yoq burchakdan bu yoq burchakka chizamiz. Liniya. Buni o'zini olib tashlaymiz. Buni convert to spline. Tepa orqa tomonini tanlaymiz-da, devor tomoniga. Azin chiqib tursa, devordan chiqaradi. Hammasini convert qilamiz-da. Oldi tomonini tanlab fillet qo'yamiz. Mana yana aylanib qo'shadi. Tak, necha qilsam ekan? Normal. Nazarimda ko'p ochib ketgan o'xshaydi. Necha ko'ramiz. Tak, buni interpolatsiyasini ko'paytirish kerak liniyani, chunki o'zidan chiqaramiz boyagi urinlarni. Masalan, 20 tekshiramiz. Poli bilan 20 kam 30 beramiz. Ekstrudda chiqsa, yoni bo'limini aylanali o'tirish kerak edi. И buni ustidan edit poli beramiz. Hammasi normalniy bo'lsa. Tak. Bu tomondan boshlab iloji bo'lsa buni flip qilish kerak edi. Tegi tomonga qarab chiqish kerak bizda. Tegi ketadi-yu, obyekt. Tegi qarab zina bo'lib ketadi-da. Ketdi masalan birinchi extrude. Razmeri 2 sm tekshiramiz, 2 normalniy. Normalniy. Tichkani bosamiz, bevel qilamiz. Ichkariga taxminan bu yoqqa yetib kelgunicha mana bu qalinroq ekan. O'tgan ichkariroq ekan. Значит, bu yoqning razmeri общий masofadan 3/1 ga teng ekan. Taxminan mana yarim bo'lsa, mana 3/1 bo'ladi. 5 cm ekan. 5 cm. Buni ishiramiz, taxminan bir tushyaptimi, tushmayaptimi? 2 ma. Tushayotgan deb bo'ladi. 2 bananu 1,5 qilamiz. 1,5. Ptichka.
И yana ekstrud bosamiz. 2 tushadi птичка. И yana bevel. Bu yog'i уже tekst ketyapti. 0 qilamiz. Mana buni 5 emas. Просто minus 2 qilib qo'yamiz. Даже sal ingichkaroq. 5. Tepa tomonni yopamiz. Border tanlab kep qilamiz. И buni ham tepasini tanlab turib, polygon bilan bevel beramiz. Mana 0.5 vujud qilganmiz. Shuni o'zi beradi. Nimaga buni qildim? Чтобы mana chetiga ozgina nima berish uchun. Chaqlangan. Chamfer. Besh qilib ikki razmerda птичка bo'ldi. Obyekt bu farmam tomamizda. Survosh kerak. Nima surilib ketdimi yoki chizilgani shunaqa bo'ldi. Ichkariga bevel berdik-ku. O'shanga bo'lgan. Biz просто polygon olamiz. Orqa tomonni tanlaymiz. Sразу chiqiladi. Просто vertex tanlab turib, uni ham orqa tomondan tanlab x beramiz yoki y. И devor orqasiga boramiz. Rangini sariq beramiz. Endi buni bananligini frontga o'tib mana kamnis tepasi turishi kerak edi. Shunda to'g'riroq bo'ladi. Nazarimizcha kattaga o'xshaydi bu usta. Ya'ni mana rasmda xuddi shuni sizdiku, просто kamina nimasiga kattalik qoldi. Shuni surib qo'ysak, chistashi joyi bo'lmasa kerak. 5 sm bu yoqqa. 5 ta bu yoqqa. Oldidan ham uzun bo'lib ketganda shunaqa. Chunki bu narsa sinib ketishi ham mumkin. 5 sm. O'shanda bir прочныйroq bitta obyektga o'xshaydi keyin. To'g'rimi? Mana bu tomonga masalan smooth berib olish kerak. Smooth. After smooth. Дальше. Nima bo'ldi? Mana o'rtadagi anaqasi. Buni mana bu tomonini yarim o'qishisi bo'ladi. Mana old tomoni olinishi kerak. Chunki bu yoqqa boshqa ob'ekt tushadi. Palasasi bor. Tak, bu ham oddiy masalan nima qilamiz? Plane olamiz. Frontga o'tib chizganimiz yaxshiroq. Taxminan orientiri plane'niki ichkariroq kiraversanizgina taxminan chizilayotgan bo'lsa, shu razmer bo'ldi. Endi mana bu segment sonini berish kerak bo'ladi. Kerakli sonda. Masalan, aniq razmerda ishlayotgan, aniq qilib ishlaydigan bo'lsa, masalan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ta polasa ketyapti. Чтобы 7 ta narsani bu yerdan chiqarishimiz uchun
через каждый masalan bitta, ikkita, uchta, to'rtta, beshta. Yana ko'paytiramiz. Masalan 15 ta qilamiz. Bitta, ikkita, uchta, to'rtta, beshta, olti, yetti. Через один ichkari tomondan sanaganda masalan bir tanlanmaydi. Keyingisidan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 bo'lib, keyingisidagi yetmaslik kerak. Ya'ni nimaga hozir buni o'rtasidan ham bitta segment bera olamiz. Bitta, ikkita chetidan burilib tursa, convert emas, ustidan edit polygon olsak bo'ladi. Masalan, poligon tanlaymizda select bilan masalan bitta, ikkita, uchta, to'rtta, beshta, olti, yettita через один tanlandi. Perspektivaga o'tamiz. Просто biza bevel olamiz. Ichkariga kiradi и chegirani chizib qo'yamiz. Masalan, bu yerda -5 kiryapti и -20. -5 и -25. -0.25 kiryapti. Ana narsa chiqadi bizda. Endi buni tomonlariga bir xil qilib masalan rasmni qanaqa bizda front o'tamiz. Boyagina keyinroq sevib ekanmiz. Ham chiqqan bor. Birinchi ham общий razmerni to'g'rilab olib общий где-то buyog'roq mana bu tepadagi tanlamaydi, o'rtadagi tanlamaydi. Sal ezamiz. Hozir voy bevel bergan qolib ketibdi bu yerda. Segment chiqib qoldi-da. Shunday qo'shilgan boshqa endi ustidan edit poly beramiz. Oxirigacha Ctrl Z qilmayapman-da, qaytmayapman. Bevel berganimda первоначальный bal segment qo'shilgan qolib ketibdi. Taxminan bu yerda o'rtadagi qismni tanlaymiz. Taxminan bu. Endi chezani tanlay olamiz. Bu bevel. Buni ham sizga beshib qo'ysa bo'ladi. Ichkariga unaqa kirib ketmayapti-da. Ketdi. Buni rangini seriy kuramiz bu yoqqa. Taxminan bizdan detal poligon olib tashlagan deysizda o'zi. Bizdan tep turgan joygacha kelgangacha to'g'rilaymiz. Chetida ramkasi bor ekan. Ramkasi bormi? Hozir ko'ramiz. Sentrovka qilamiz. Kamin bo'yicha ramka yo'q ekan. Ramka emas. Ramka yo'q. bo'ldi bizda bunaqa narsa chiqadi. Perspektivam ortografik rejim bo'lib qoldi. Prямой ko'rinadigan. Mana bu qiya shirokouгольность olamizda ozgina qiyolini to'g'rilaymiz. Что perspektivaga tushish uchun. Tushundingiz hozirmi ish bo'lganini? Perspektivam bizda mana bu rejim bor. Ortografik. Avtokad ko'rinadigan. Perspektivani o'zi ham bir xil xuddi shunaqa bo'lib qoladi. Nimani hisobiga ham yaqinroq ishlaganimizni yoki bir xillarda masalan hozir perspektiva ketyapti masalan, bu gorizont bor. Bir xillarda mana bu shirokouгольностьni yaqinroq qo'ysangiz ham anaqa bo'lib qoladi. Ortografik rejim bo'lib qoladi. O'shanga navoda shunaqa bo'lib qolsa, perspektivani to'g'rilash uchun
Ustidan bu qiyalikni ozgina uzoqlashtirasiz. И o'ziga kelib qoladi. Kamin bilan bo'ldi shekilli. Bu shu tosh qismini tugatamiz, keyingi obyektga o'tamiz.